20 savolga qaraymiz. Bizda azotning massasi berilgan, temperaturasi berilgan, bosimi berilgan, hajmini topishimiz kerak. Bu demak Mendeleyev-Clapeyron formulasiga qo'yiladigan masala ekan. Hajm topish uchun MRT taqsim MP. Demak, bizda massa berilgan 4/2. Massani yozdik. Endi R doimiy son. R 8.31 kilopaskal bo'lgan vaqt faqat bosim. Bizda masalada bosim kilopaskalda, shuning uchun 8.31 qo'ydik. Ana endi temperatura 27. Buni 27 dan Kelvinga o'tib olishimiz kerak. Ya'ni 273 ni qo'shib yuboramiz 273 ga. 27 ni 273 ga qo'shib yuboradigan bo'lsak, bizda 300 Kelvin kelib chiqadi. Ko'paytiramiz 300 ga. Taqsim. Bizda gazimiz azot. Azot gazi bo'lganligi uchun azot N2 yoziladi. Molar massasiga demak 28 qo'yamiz. Ko'paytirilgan bosim. Bizda bosim kilopaskalda berilgan 152. Shuning uchun 152 ni yozib olamiz. Ana endi shu vaqtda hajmni topadigan bo'lsak, 20-chi masalan javobi 2.46 litr kelib chiqadi. Demak, bizda bu hajm kelib chiqdi. Javob 2.46.